Seni bir doğru yada. Az dostlar, mana Bog'dod oshxonamizni tashqi tomondan ko'rinishi. Albatta zimniy qilib, qishki sezon uchun tayyor holatga keltirishgan issiqxona va issiq joylarni tashkillashtirib. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi mavzuyimiz juda ham antiqa bo'ladi, sababi biz hozir Shahrixon shahrida joylashgan Bog'dod oshxonasidamiz. Bu yerda mana sizlarga noldan baliq pishirish jarayonini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Mana aziz do'stlar, hozir biz chamasi 1 kiloga yaqin baliqni ushlab, xo'randalar uchun tayyor holatga keltiramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Hop, chamasi bu baliqimiz 1 kilo 200 atrofida. Avval sangalaridan ajratib olamiz ekan, mana bu ko'rinishda e'tibor bergan bo'lsanglar. Qassob ukalarimiz anchagina ustalib ketishgan ekan. To'g'risi men uchun bu jarayon juda ham qiyin aslida, lekin bular uchun mana bir soniyalik ishlasak ham adashmagan bo'lamiz. Azlar mana baliqlarni tangasini shilib oldik. Endigi jarayon bularni tilib pishirishga tayyor holatga keltiramiz. Qani unda ketdik. Ha, birinchi navbatda baliqimizni olib, ehtiyotkorlik bilan mana bu ko'rinishda tilib olar ekanmiz. Xo'p, buni o'ziga yarasha xususiyatlari bor. Ya'ni hozir buni akamizdan so'rab ko'ramiz. Xo'p, aka, baliqni mana tilinglab chiqyapmiz. Nima sababdan bunaqa qilinadi endi? Bunaqa tilishdan maqsad baliq yaxshi pishadi. Mana ichidagi qovurg'alari o'ladi. Aha. Bir qiltiqlar chiqmaydi. Hazm qilish jarayoni oson bo'ladi. Aha, juda yaxshi. Demak, bundan maqsad qiltiqsiz pishirishi yangicha yo'li desak ham bo'ladi. Bemalol shu holatda pishirsanglar ham bo'ladi. Endaki bir kunda shunaqa baliqlardan nechtagacha tozalaysiz? Bir kunda baliqni ketishiga qarab 200 kilodan 500 kilogacha baliq tozalaymiz. 200 kilodan 500 kilogacha, ya'ni xo'randalarni talab istagiga qarab tozalab berishar ekan. Bu jarayonlar qiyinchilik tug'dirmaydimi aka? Bu jarayonlar qiyinchilik tug'dirmaydi, bu bizning kasbimiz bu. Aha. Ashish bilan shug'ullanamiz. Yaxshi, demak qiyinchilik tug'dirmaydi. Endi bu yerda baliqlarni ko'ryapsiz, asosan 1 kilodan oshiq baliq ekan hammasi. 1 kilo 200, 1 kilo atrofidagi baliqlarimiz ekan. Yaxshi. Hop, sazan, oq baliq, laqqalar. 1 kilo baliqimiz adashmasam 28 ming so'm bo'lyapti. Hozir kunda 28 ming bo'lyapti oq baliqlar. Aha. Sazanlarchi? Sazan baliqimiz 48 ming. Sazan baliqlarimiz 48 ming so'm ekan. Endi ehtiyojga qarab laqqa baliqlar ham bor. Bemalol uni ham zakaz berishinglar mumkin. Mana jarayonimiz borgan sari qiziyapti.
Endi bundan keyingi navbat balıqlarimizni maydalab va qozonga tushirib pishirish jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Mana balıklarımızı tilib oldik. Endigi jarayonimiz bularni maydalab chiqamiz. Azmışlar bana bahçesi balalarımızı kozanı taşıyacağız. Endi bir ikkita savol bilan murojaat qilamiz. Aytaylik, bitta baliqni qozonga tashlasak, u necha minutda tayyor holatga keladi? Bitta baliq gazga qarab va o'tga qarab bo'ladi. Bitta baliq tashlasak 5-6 minutda, 2-3 kun tashlasak 8-9 minutda pishadi. Har xil pishadi, bilmaydi. Aha, yaxshi. Bilishincha har xil zakazlar bo'ladi xo'randalar tomonidan, ya'ni sovuskiy dimlar yoki qanaqadir. Her hal, sağda yakarak adamlar değişik yakarak 200 kilo, 300 kilo, 400 kilo, 100 kilo yan silahımız her hal olarak değil mi? Aha, yakışık. Asosan az dostlar bana kışı soğuklu türlerde balıklarımız ancakine haridor bir bölgede. Soğukhanalarımızda adamlar uçurt getirerek gereği bulsa. İmanda bu bağdat aşkhanası şu balıkları bulan tanılgen. Ko'pchilik buni biladi. Endi yana eslatib o'tamiz, bu oshxonamizda bitta bu baliq taomidan tashqari osh, palov, har xil turdagi o'zbek milliy taomlarini topishingiz mumkin va zakaz berib, dasturga o'rnida qabul qilsangiz ham bo'ladi. Ana tayyor holatda kelib qoladi dedi. Talab pishgan holat. Buni pishganini qayerdan bilasiz? Endi biz qarab bilamiz, o'rganib qo'yamiz, ko'z moslashtirib qo'yamiz. Endi sizlarga kechki jarayonni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda bir mana
ki o diyarda yine kozallarımız var. Bir de hamısı da balık pişirdi çünkü korandalar gidiyen köpeği getirdi keçpeyi. Daha haklısa o cereyallarından köşeti götürdüm. Bana balığımız tayyor buldu. Mana buni limon suvga deb zakaz berishgan, hozir tayyor pishgan baliq ustidan limon suv sepishyapti. Bu albatta baliqimizga anchagina maza kiritadi. Sousidan ko'ra limonli shirin bo'ladi, aka. Tabga qarab limonli shirin bo'ladi. Sousidan ko'ra. Albatta sousliydan ko'ra limonligi anchagina shirin bo'lar ekan. Voy voy voy, buni hididan bilsak ham bo'ladi. O'zidan ajoyib iforlar chiqaryapti balalarimiz. Bu nechta baliq bo'ldi hozir? Bu 2 ta baliq, 2,5 kilo. 2,5 kilo. Shu turishi nech pullik bo'ladi endi? 70 milyon. Şu turuşu hazır 70 milyon bularken 2,5 kilo balığımız. Abdullah balık oldu. Mana balığımız korandalar için tayyor holatga keltirildi. Görüşümüz mümkün. Judayam chiroyli holatda. Odam ishtahasini ochadi. Hozir endi buni xo'randalarga yetkazib beramiz. Xalqaro siyosiy jarayondamiz mana. Albatta bog'da tashrif buyurdan nom beradi. Mana bu yerda zakazga tayyor ekan xonamiz. Joylarimiz shinam, juda ham chiroyli holatda. Albatta o'tirish hamda gaplanib bemalol o'tkizsangiz bo'ladi.